Hammaga salom, siz bilan men, Hacker 01. Tongni o'tkazib oldik. Obunachilar, bizlar tong otishi bilan dam olyapmiz просто. Men Asilbek, Farhod kamera bilan video olyapman. Farhod kamera bilan kompyuterni ochmoqchi bo'lib o'tiribmiz просто. Farhod Yarmatov bilan endi familiyasini aytib nima qilaman, Farhod deyaveray. Farhod endi. Xo'sh, obunachilar, meni salom, bro. Ey, jo'ra, Yarmatov, Farhod Yarmatov. Kimning personajini bu? Yurishlarimiz удар bo'lgan, jo'ralar. Qaranglar, mana meni skinim удар bo'lgan, to'g'rimi? Wow. Kompyuterxona ochsak, ochamiz. Biznes deganlar. Rostdan удар bo'lardi. Azmi qara, bittasiga ikkita ikki quti kompyuter va napkin degan uyga kirib. Okey, men videoni stopga qo'yib turaman, chunki salgina kino ko'rgim kelib qoldi, obunachilar, tushunasizlar. U yaxshi. Bo'lmaydi, dabdala. O, meni yo'q etgan mumkin boshlanibdi-ku. O'chib qoldi. Qara, men заказ qildim. Vau. Menda bu anchadan beri bor. Man Qara, mana. Totem ham oldim. Mana buni. Elitra ham olishim mumkin. Voy. Okey. Unda men ham bir nechta Ha, ishlarni bo'ldi-da, xullas qilaman. Buyurtma qildim, qanday bo'lsa ham. Ana keldi, jo'ra. Chiq, keldi. Keldimi? Kreativ bo'lib qoldi. Voy, no, stop. O'tib ketdi. Ana. Nimadir qochishlar bo'lib qoldi. Keldik, nihoyat. Man sotuvchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar kutib qoldik, yetkazuvchi. Ey, jo'ra. Jo'ra, bitta quti senga, bitta quti menga, bilasan-a? Aha, yaxshiyam o'zim bilan ozgina кирка olganimizda. Unda meniki sindirishni shart emas. Uzr, jo'ra. Kutib qoldim, ber. Uzr, bro. Birga bitta ochamizmi yoki alohida alohida bitta Qo'ya, ochamizmi? bitta qilaverib Ey, aka, soat necha bo'ldi? Ayta olasizmi? 8 bo'lyapti. O, jazam kechib qo'yibdi-ku, mayli. A, bo'ldi, ertaga qilaverib, jo'ra. Ha, серьёзно, ozgina qo'yib. Qorin og'rib, yomonam. Jo'ra, ertaga sal-pal ertaroq uxlaylik. Uxlavardim, voy, mayli. Stop, men kompyuterim zaryad yopib beray. Bo'ldi, qani. Uxlam. Qanday mazza. Ana, yomonam. Mayli. Minecraft qo'ying. Jo'ra, telefonda xabar yozib eshitdingmi? Bilmam. O'qimaymi? Salom, bro. Uyg'ondingmi deb yozyapti. Bilmam. Obunachi, men hozir yozyapman. Bu yozyaptim. Ey, jo'ra. Ey, unaqa tillaring bo'ldi qilay ovozingni. Ya bu sehrli daraja, bu nima bunaqa deyaversa. Men Men so'rab огород da yeb olaman, yer yana menga senikini ham, o'zingnikini ham yo'q. Nima deb o'ylayapman senicha men? Man bor. Ya bu tomon meniki. Yarmisi, yarmi meniki. Yana bizlarga Haq to'lamay qo'ymasin. yo birdan haydayvermasin. Aha, chunki firmada hech kim shoxlarni ana. Ey, buni menga tashlama. Menga tashlab Ya o'tirma. Buni tashlama. nimaga? Axir, A, bu yerga bersak bo'ladi-da. A, yur, meni uyga tashlab kelaylik. A, bu мусорка ni emas. Yur. Yo'q, boynani. Mer. Mer. Uydamisiz? Ketdi. Jo'ra, assalomu alaykum. Mer, bu yangi mer kelibdi. Va alaykum assalom, nima bo'lyapti? A, bizlar nima? Mazza zo'r kashillagan kartoshka bilan sabzi olib keldik. Ha, oyliklaringni bir haftadan keyin olasizlar-da, yerda sal-sal muammochilik. Nima? Nima deyapsan, ey, u? Men bu qishloqqa yangi kelganman. Menga pul tashlaymiz. Aka, 400 ta pulim bor. Qo'ya, bu yangi-ku, qaydan bilay? Ye? Qur'on ko'ryapsanmi? May. Ha, mayli. Beray. Bo'ldilar, endi bizlar maqtab sal pal bunaqa qilsin. Hamma. Yur. Yur. Udarili boshqa uylarni tozza mayda bo'lib ketgan. 2-3 etaj ham. Uch etaj. Udur. Udar bo'ladi. Men tepaga. Senga bitta totem beraymi? Tatyam, senda tatyam bormi? Totem bor menda. Oydin tepadan tushib otib yeraman bilib qo'y. Bunaqa chittirliklarning qilma bu yerda. Men bu yerga keldim. Yagona obunachilar. Men bunday qilsam kreativga aylanib qolar. Hamma ham biladi buni. Men endi birinchi marta bilyapman. Bu modni zo'rg'a internetdan $200 sotib olgandan keyin shuda. Menga o'xshab bir so'mga sotib olmaysanmi Telegram kanalimda. Obunachilar, Telegram kanalim kerak bo'lsa, описания si bor. Men yerda komment yozib qoldirganman. Sen qayerdasan? Imonchi bo'lib qo'y. Men 3-etajdaman. Tush pastga, men senga bitta zo'r sovg'a beryapman. Nimagadir kreativ bo'lib qoldim, bilmadim. Баг bo'lib qoldimmi? Bir amallab surib qoldim. Ey, tush, man senga dunyodagi eng kuchli narsani beraman ishla. Okey. Avtomatni qayerda turganini bilyapsanmi? Yelkangda turibdi ana avtomat. O'zingnikichi boshingda turayotgandik. Nima degani? Men buni chetlarlik sehrgarlik orqali qilaman. Xo'sh, qara, buni bizlar birinchi tepa qavatdan boshlaymiz. Qani, chiq. Eng tepada men birinchi qavatni bezatib turaman, bo'ladimi? To'xtab tur, to'xtab tur. Zinadan chiqibdi, amini chiqarkan bir kuzatay. Chiq. Mana chiqay. U ani bo'ldi, tushir. Tushir. Men tushiraymi? Zo'r chiqding lekin. Men sehrgarman, sehrgarman. Xo'sh, obunachilar, mana bizning Obunachilar, men bezatib bo'lgunimcha ozgina videoni tutib qo'yib turishimga rozi bo'lasizlar. Obunachilarim bugun Obunachilar, uzr, obuna bo'lmay video olib qo'yibman-ku. Tutib qo'yib qo'yibman-ku. Obunachilar, uzr so'rayman. Esim chiqib qoldi. Jo'ra tepada ana sutini yopish kerak bor. Qara, buni biz shunaqa yasab tashladik. Hamma savol desadim. Farhod Yarmatovdan o'zlari videosini ko'rib olasizlar. Farhod Yarmatov kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Uni kanal videolari juda udar va mana shu men uni rasmini va kanalni mana chekkasida rasmini uni kanaliga o'tish anonsini qo'yib Qara, qo'ydim. Maydon olib tashladi. Hali Man Jo'ra ozgina vaqt. Qochib man tur. oldinda to'xta. Qochib tur, men mana yerga To'xtab tur, man yerga stol qo'yaman. Da, bunaqa yangi stol bo'lsa farqi yo'q. Bilasan. Endi maydon mehmonlar ko'payib ketsa, bunaqa mayda bir qariyalar bitta o'tirib olib, bitta oyoq chiygan yozib. O'zi bitta noutbuk qo'yaman. Menda bo'lgan shu kompyuterim. O'zi bu To'xta. yerda bitta kompyuter qo'ydim. Bitta kompyuter men ikkinchi qavatga emas, uchinchi qavatga qo'yaman. Qaydan bilasiz, uchinchi qavatdan sakrab qochib ketsa-chi? Onam akalam turibdi. Shundaymi? Da, turibdi. Bunaqa qilishi ham mumkin, qochib ketishi ham mumkin. Mumkin. Shunday sakraydi, ha, hovuzga bir joyga tushishi ham mumkin agar suv qo'ygan bo'lsa. To'g'ri, bo'ladi, bo'lishi mumkin. Yana. Ha, yaxshi. Tez ham bir bu bo'lyapti. Bekor bunaqa kompyuter qo'ydim. Jo'ra, bu menga, bu men o'tirib tegma. Bu men o'tirib mana yerda, bu ishlaydi ham yana, bilasanmi shuni? Ishlaydi. Ota, ana kichkina kompyuter. Shu, voy, Qara, keyin buni yoqqandan keyin ustiga bitta bo'lsak, bunaqa qilib kirib ketadi. Bilaman. Xo'sh. Quloq. Men masofadan turib ularni faollashtiraman-da, bu kompyuterlarni bir soatligi $6 bo'ladi. Nima deysizlar? Deysan? 6 qo'ya sal $1 qilaylik hozir ham, chunki hozir menda ochilgan bular. Aslida qiyin bayna narxi bunday deb allasilib bilasan. Okey. Birda shalker turadi har doim ikkinchi qavatda. Chunki biz qaydamiz kompyuterlar buzilib yoki stol qiyshayib qolsa, 3 ta yangisi qo'yaman. Men dollarlarni ham shalkerga solaman. Obunachilar, shuncha mehnatimizni qo'llab quvvatlanglar. To'g'ri, YouTube'dan bizlar bir tiyin topa olmaymiz. Bizlar reklamali videomi atay menda bittagina like, unda ham ikkitagina like bo'lgan, hech kim men pul topa olmayman YouTube'dan. Obunachi hech bo'lmasa- Bo'lmasa men qara ikkinchi qavatdan, yo'q. Men uyimdan to'kda shunaqa narsalarni men beraveraman. Meni uyimni so'rab turay. Javohir, to'xtab, qochib turdi. O'tal ekanmizmi? Chunki bitta ikki paytlar unday turib, bo'lib o'tal ekan. Javohir, bo'pti, men yomon charchab ketdim, ko'zlarim, qo'llarim. Obunachilar, men ozgina kompyuter o'ynab qolaman. Men kerakli narsalar bezaklardan zakaz qilaman. Zumrad ichyapti. Zumrad. Aha, ozgina video stop qo'yaman. Oh. La'nat, yomon charchab. Qochib turing, iltimos. Ay, Yomon soat. To'xta, soat. 7:30 bo'pti. Uf, men turish shartmi? Jo'ra, menga telefon qildingmi? Da ha ya, soat turmaysanmi deb. Jo'ra, qara. Maydan bitta narsa ochsak. Qara. Qara. Maydan bitta narsa ochamiz. Ha? Maydan ochamiz. Bu ish joyimiz mana shu yerda bo'ladi. Nima deysan? O'zing uyini qil, men ichkarida kompyuterlar faollashtirib berishim kerak. Shuni unutma, men ichkarida ishlayman. Jo'ra, meni bir minut kutib tur. Jo'ra, lekin foydadan tushuncha pulni Men bo'lishib barka, olishimiz men kerak. jo'ra, mana shu yerda survival qilmasam, so'zlamalardan survival sal bo'lmayapti. Ha, mayli, jo'ra. Jo'ra, Chunki jo'ra, qaramay. qizil ketaveryapti. Kreativga aylanib qolaveryapman. Ha, mayli, men jo'ra, birinchi mijozimiz kelishini kutishim qoldi. Ha, mayli, hozir stop qo'yaman. Bitta mijoz keldi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ana akani oldiga boraylik, qani. Assalomu alaykum, aka. Man faollashtiryapman. A, siz nima siz yetkazuvchisiz boshqalarni? Ha, bo'ldi, yaxshi boring. Xo'sh, yani biz $3 ishlab qo'ydik. Johir, men kira olaman qaytib.